Mani elim, ellatim, oyginidagi go'zal axloq degan libosi bor millatim. Qo'lini ko'ksiga doim bosgan o'zbekim. Mani elim, g'ururim. Jonim fido bo'lsin agar mani kamida har dam. Salomatligi bor oqibatda oxiri tagi-tagidan odam xotirjam. O'zbegim mani millatim, donishmand devonxonam. Bu yerlarni kezdi bo'lib har yon ahli xarobotilar. Devonayu mashoyix abdollar, Ibn Sino bobolarim, Hazrati Naqshband darojati ulug'lar, balogardonlar. Oh, terani koinot sirlarini bilishni istar hamon bu odamzod. Hozirgi kunda ham noayon bardavom. Endi aniqlanayotgan bashoratni bilar edi kim? Ulug'bek bobom. O'zbegim mani elim, o'zbegim millatim mani g'urur. Zaminim elim go'da yanada bepoyon, har tomonda Samarqand, Buxoro, Xiva tomon. Bo'ldim gadoyman, bo'ldim gadoyman, yana bu markazim dono dunyoning olamida mani. Olamida mani. Minnatdorman.